Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi darvozamiz ham bitmoqda. Darvozamiz условный holatda, qalin materialli bo'lgan, лист lar 1.8, ikki qavatli, шумка li, high-tech fasondagi lazerli darvozamiz. Darvoza o'ta ideal holatda chiqyapti. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 97 lar 253 31 91. Darvozamiz razmeri bilan tanishtiradigan bo'lsak, eniga 370, balandligi 425 bo'lgan. Kesaklar 10 profili, 2,5 стена si bo'lgan. Tahyalariga ham lazerlar qo'yiladi ikkinchi qavatiga. Taglari o'nlik швеллер. Aloqaga chiqaverasizlar, sog' bo'lasizlar.